Farhod. Ha dede, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yanım götür, bol. Ha. Tinçliyim. Götür. Ha Farhod. Nima ishlaga yurusan o'g'lim? Agarda boyig'i ishimni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, men yomon ish qilganim yo'q dedi. Sen o'zi u qizning kimligini bilasanmi? Yo, yaxshi taniysanmi? Taniyman. Yo, sen onu yaxshi tanimaysan. Agar yaxshi taniganingda, u qizning fotihasi bo'lganini bilarding. Meni u qizning fotihasi bo'lgandan xabarim bor. Iya. Sen hali fotihasi bo'lganini bilib turib gaplashyapsanmi? Kallang joydami o'zi? Seni shunaqa tarbiya qilganmidik biz? Yo'q. Dada, uni fotihasi bo'lmagan. Shunchaki patir sindirib qo'yishgan xolos. Nima farqi bor, ha? Nima sen birovni bo'ladigan to'yini buzmoqchimisan? Menga qara o'g'lim. Ikki quloqing bilan eshitib ol. Fotihasi qaytgan qizni biz hech qachon kelin qilmaymiz. Keyin sen u qizni bilmasang, men yaxshi bilaman. U bolani ham juda yaxshi taniyman. Ikkalasini birga bir-ikki marta bir-ikkita joylarga olib kelganman. U qiz senga bo'lmaydi. Umuman to'g'ri kelmaydi. Qayerlarga olib kelganimni o'zim bilaman. Tushundingmi? U qizni umuman xayolingdan chiqar. Boshqa eshitmay. O'zi hali yo'lda shu haqida gaplashib kelib turuvdim. Qarasam, o'sha yigit sen bo'lib chiqib turibsan-da. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim. Undan ko'ra ustimdan bir chelak muzday suvni quyib yuborgani yaxshi edi. Tushundingmi? U qizni xayolingdan chiqar, tamom. Yo'q, dada. Boshqa gap kerak emas. Oying bilmay qo'ya qolsin. Dadasi? Voy. Dadasi, nima qilyapsizlar mashinaning ichida? Hozir mana bu mashinaning pechkasini ko'rib beryapti. Kirur, kirur. Ovqatni suzib qo'ydim, sovib qoladi. Farhod? Hozir kiraman, oyi. Bo'la qolinglar. Ha. Meni tushundingni o'ylayman. Bor ishingni qilaver. Assalomu alaykum tog'a. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Nima gap, Sarvar? Yamin bilan uchrashdim. Aha. Aytgan ishlaringizni qildim. Aha. Bo'ldi, hammasi yaxshi. O'tdim pullar. O'tdi pullar. Ha, yaxshi. Malades. Bo'pti, bu narsa yebchi qonni ochgandir. Ha, yana bitta iltimos qilmoqchi edim. O'rtog'im Jamol bor-u? Aha. O'sha mashinasini urib olgan ekan. Tinchlik, qat turadi, nima uradi? Palakatda, tog'a. Ko'rmaysizmi shuni? O'ziga hech narsa qilmayaptimi? Yo'q, hech narsa qilmayapti. Hozir aybdor bo'lib qolgan o'zi, ikkita mashinaga ham. Orqasidan urgan ekan o'shanga,
Endi o'zi ikkita mashinaga ham to'lash kerak ekan. O'shanga endi iltimos qilib so'rab kelibdi. Shunga nima deysiz? Pul so'rab kelibdi. Yordam bergin deb. Ha, yomon bo'pti-yu. Mashinani pachog'ini o'zing ko'zing bilan ko'rdingmi? Ko'rdim, tog'a. İkkita mashinani ham pachog'i chiqqan. Nech pul kerak ekan? $1000. $1000? Yomon bo'pti. Agar rostdan muhtoj bo'lsa, pul kerak bo'lsa, ber. Insondan faqat insonga yaxshilik qoladi. Foydasi tegan o'rtog'ing ekan-u. Ber. Aha, rahmat. U meni og'ir kunimda ham, pul kerak paytda ham bir og'iz so'rasam pul beradigan eng yaqin o'rtog'im. Bo'pti, ber, hal qil. Mayli. Ertaga uni kassa yig'ishtirganingda $1000 olib borib ber. Xo'p bo'ladi. Ancha xursand bo'ladigan bo'ldi. Rahmat. Bo'pti, kirurman shu yerda men. Xo'p, xo'p. Ey Mansurxon, voy qara, ertaga Sarvar kassa yig'ishtirgani kelganda $1000 alohida qilib berib yuboring, kerak ekan. Manimcha 3000 sal ko'p emasmi? Yo'q, 3000 ko'p emas, lekin hozir kelsa ko'rasiz o'zingiz. Aha. Menimcha qilib bera oladi, ishoning. Hozir kelib qolaman dedi. Narxidan xabaringiz bor, gaplashib ko'rarsiz. Agar to'g'ri kelsa, shu men uchun berib tursangiz, o'sha pulni xudo xohlasa ishlarimni hal qilib olgan bo'lardim, jon aka, nima deysiz? Yaxshi. Lekin ishini ustasi hali ham hammaga ham rozi bo'lmasa ekan buncha pulga. Lekin juda ham zo'r advokat deb eshitganman. Bo'ldi, agar kelisha olsak, chek yozib beraman. Xavotirim. Bo'ldi, yaxshi bo'lardi. Ha, hal qilamiz, xavotirmang. Ana, keldi. Hi. Mr. Kevin. Mr. Kevin. Hi. How are you, Mr. Kevin? Mr. John. Thank you. Sit down, please. Okay. Voy komol. Olasan de lekin. Bunaqa fikrlar miyangga qanaq keladi o'zi? Miyamga qoyil miyam. Ha, aytgancha begi. Buni qilgan ishlarini eshitdingmi? Ha, eshitdim. Shu yerda o'tirman-u. Eshitmasdan bo'ladimi akan ishlarini? Sen ham eshitdingmi birpas? Bunaqa ishlar o'zi faqat Kamol akamdan chiqadi. Nima qilaman? Noto'g'ri ish qildimmi? Bo'lsa o'rtog'imga bo'lsin. Lekin boru. Bitti o'q bilan ikkita quyonni urishni o'rgatdim. To'g'ri. Jirafa yomon bo'lamas, lekin o'rnini ko'rsatib qo'ydik. Agar yomon bola bo'lganda, shunaqa rejalarim bor edi. Voy voy voy, ukam, ishon. Hammayli. Olinglar. Ha, aytgancha, anunda hazillashib to'y dedilaring. Aha. Mana farishta omindi varibdi. Rostdan to'y buyog'iga. Ha. O'zlaring xizmatda bo'lasanlar? Ya, albatta, xudo xolasa. Ha, albatta aka.
To'yingda ham xizmatda, ham hurmatda bo'lamiz. To'g'rimi, ukam? O'zi sen har doim hurmatdasan. To'yingga Begzod Jennifer Lopez olib kelaman deydi. Ha. Uydigilar. Sinim ham to'yini qo'shib qilishmoqchi. Qo'shalo to'y qilishmoqchi. Sening u bukimga fotiha qilganmisizlar? Tayyor. Xo'p. Bir ikkita sovchilar hozir kelib turibdi, qo'ymang. Menimcha bo'lib qoladi. O'rta, bitta maslahat beraymi? Xo'sh. Sen bu narsaga umuman qarshi bo'lding. Yo'q degin. Iya, nimaga? Chunki to'yda qahramon ikkala o'yla. To'y agar ikkiga bo'linsa, bu odamlar menimcha e'tibor ham qilisha olmaydi, kimga qarashni ham bilmaydi, xullas to'g'ri kelmaydi. Asosiy qahramon sizlar bo'lmay qolasizlar, tushunmasammi? To'g'rimi, ukam? To'g'ri aytyaptilar. Murod aka, bu hamma narsaga to'g'ri deyuradi. Shunaqa. Yo'q, o'rta. Bu ham bekorga to'g'ri demaydi. Hammani fikri sizlarda bo'lish kerak, chunki o'rta, bu narsaga qarshi bo'lavur. Buni ustiga seni hali yosh menimcha. O'qiydi shakilda, adashmasam. Ha, o'qiydi. Ne olmayapsan? Kerak emas odamlar, o'rta. Ya, unaqa odating yo'q edi-ku. U bu kimdan qarzing bormi yo? Hozir moda bo'lgan Kubekzod bilasanmi? Ha, gapirmang. Pul oladida, keyin telefonini ko'tarmaydi. Qo'l bilan berib, oyoq bilan oladigan zamon bo'lib qolgan. Shunaqa. Endi ukam, okeyni mana shunaqa ishtahami bo'g'adigan odatlari bordi. Beraman o'sha pulingni, namuncha endi. Uni gapirmayapman, o'rta. İşte hamiyem bu odin. Gap kegen de gap de. Alo. Farhod aka. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, bezovta qilmadingiz. Farhod aka. Siz ham oldingizda xijolatli bo'lib qoldim. To'g'risi kutilmaganda tasodifan kelib qoldilar-da. Siz ham g'alati bo'lib qoldingiz. Xafa bo'lmadingizmi? Yo'q, ne xafa bo'laman? Yosh bo'lamadim, xafa bo'lsam. Men ham bilmay qoldim, Farhod aka. Kimdan eshitdilar? Qayerdan topib keldilar? Umuman kutmagandim. Yoki tasodifmikina? Bilmadim o'zim ham. To'g'ri. Tasodif. Ha, balkim. Bo'lishi mumkin, Farhod aka. Tasodif qarangki, shaharda shuncha mashina turib, Murod aka kelib, men dadam mashinalarda kepti. A? Tushunmadim. Qanaqa mashina? Siz Murod aka bilan ketgan mashina, men dadam mashinalari bo'ladi. Yo'q. Ruldagi taksichi men dadam bo'ladilar. Lekin Farhod aka, Murod aka ham ataydan qilmagandirlar. Kim biladi? Balkim siz dadangiz yo'lda duch kelib qolgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Yo'q. Men ham ataydan qildi deyotganim yo'q, Murod aka. Siz xijolat bo'lmang. Murod aka ayblamayman. Farhod aka, xafa bo'lmang iltimos. Rostdan ham tasodif bo'lishi mumkin-ku. Shunchaki tasodifga hayron bo'layapman. Endi hamma o'zini joyini bilish kerakligini his qildim. Bilma deganingiz. Nima demoqchisiz bu gapingiz bilan?
Murat akiz katta yu. Men katta mı? Yo, siz adashma yapsız mı? Rostanam maşinadagi sizi dadingiz mi? Ha? Men dada. Kira qilib oila boqadilar. Ha, tushunarli. Bundan hech uyalmayman. Yo, nega uyalasiz? Uyaladigan hech nima yo'q-ku. Mayli. Umida ozgina ishlarim bor edi. Keyinroq gaplasharmiz. Mayli, Farhod aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ozod yaxshimisiz? Rahmat. O'zingizmisiz? Yaxshi. Ani kuni so'ragan gumbaz haqidagi ma'lumotlarni olib keldim. Xo'p. Yaxshi. Nima gap o'zingda? Tinchmi? Ani kuni bittasiga mubtalo bo'lib qoldim, sevib qoldim, uylanaman. Ko'risha olmayapman deyotding. Nima bo'ldi? Kuyov bola? Ko'rishdingmi? Xo'sh. To'y qachon endi? To'y. Menimcha bo'lmasa kerak. Nimaga? Yo, qiz boyvachcha ekan. Yoki yigit bor ekan boshqa. Yo'q. Unda nima? Melanjilan bo'lsan, tez-tez gapir. Qizni qanaqadir aybi bor ekan? Ha? Nima desam ekan? Buni aybam deb bo'lmaydi-yu. Qiz nogiron ekan. Nogiron ekan? Qanaqa nogiron? Ikkita oyog'i oqsoqlanib yurar ekan. Oyog'ida nuqsoni bor ekan. Tushunarli. Sen nima qilding? Qizga borib uzr. Biz bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz. Nogiron ekansiz deb aytib keldim. Yo'q. Unaqa demadim. Endi bilasiz. Men ham oilada bitta o'g'ilman. Hamman orzu-havasi bor. Onamlarga nima deyman? Bo'lajak keliningiz nogiron ekan deymanmi? To'g'ri. Hamman orzu havası bor. Hamman orzu qilishga haqqi ham bor. Bitta narsani esingdan chiqarmaginda. Har ishda hikmat bor. Bu qizni sen bilan ko'rishishida, uchrashishida ham bir hikmat bo'lishi kerak. Xudo hech kimni besabab bir-biriga ro'para qilmaydi. Sen qiziqmadingmi nima uchun nogiron bo'lib qolgani haqida? Balki tug'madir. Balki keyinchalik shu dardni orttirgandir. Balki ota-onasini davolashga sharoiti bo'lmagandir. To'g'rimi? Sen tashlab ketishga shoshilmagin. Balki u qiz sen sababli hayotda, jamiyatda o'z o'rnini topishga harakat qilar. Balki sen sababchi bo'lib tusalib ketar. Unga uylanmasang ham, lekin shu qizga qanaqadir foydang tegadimi? Yo yordaming tegadimi? Lekin eng muhimi dilini ortib qo'yma. Keyin bir umr vijdon azobida yashaysan.
Şundayım. Bana maslahatım şu. Ben bunu bitti korup çıkıp, sen gerdeki cevabını edemem. İşim olsa kıvır, bar. Hop, rahmet ege. Assalomu alaykum, Murod aka. Va alaykum assalom. Qalay, yaxshimisizlar? Ha, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Tinchmi hammasi? Ha, tinch. Kerak bo'lsam, xonamda bo'laman. Xo'p. Mashinasi tuppa tuzugu. Demak, Farhod akamning gapi rost ekan. Bu ataylab qilgan. Murod aka, mumkinmi? Ke? Tinchlikmi umidi? Murod aka, sizda gapim bor edi. Xo'sh, eshitaman. Qanaqa gaping bor? Murod aka, siz insonlarning ustidan mazah qilib, mazza qilasizmi? A? Nima deganing bu? Siz odamlarni o'zini, o'rnini ko'rsatib qo'yish xohlaysiz-da? Ha. To'g'rimi? Siz ataylab qildingiz-a? Shuncha mashina turib, aynan o'sha mashinani taksi qilib chaqirtirdingiz. Lekin o'zingizning mashinangiz tuppa-tuzik. Bu nima qiliq? Bu odamni yerga urishmi? Yoki o'rnini ko'rsatishmi? A? Ha, nima? Nima qilishim kerak edi? Ha, shunaqa qildim. O'rnini ko'rsatib qo'ydim. Kambag'allar kelasin. Eski toni bilan to'rga chiqib o'tirib oladi. Bularning boshimga chiqib o'tirib oldi-yu indamasa. Ha, nima? Joyini ko'rsatib qo'ydim. Hamma o'zini kimligini, o'zini joyini bilib yursin. Tushundingmi? Aytgancha, sen nima meni tergov qilmoqchimisan? Ha, tergov qilgani keldingmi? Bu yaxshi emas, lekin insonlarni bunchalik xo'rlash. Men bunaqa yolg'on hayotda yashamayman. Tushundingizmi? Hey, men bilan bunaqa ohangda gaplashma. Kim bilan gaplashayotganingni unutib qo'yding shekilli. Nima qilasiz? Urasizmi? Yoki shotirlaringizga aytasizmi? A? Hey, o'chir ovozingni. Endi haddingdan oshyapsan umidi. Menga qarang. Kerak bo'lsa, bugundan boshlab bu yerda umuman ishlamayman. Tushundingizmi? Shunchalik ekan, Fotihani ham buzaman. Menga bunaqa yolg'on hayot umuman kerak emas. Odamlarni pastga uradigan. Shoshmagan. O'zicha nima deb chiqib ketdi? Bilganingni qilmaysanmi? Jon ketdi-ku. Ha, o'rto, qalaysan? Tuzoqmisan? Ishlaring yaxshimi? Rahmat. Charchamayapsan? Nima gaplar? Tinchmisan? Ishlaring yaxshimi? Ne unaqa? Kayfiyating yo'q turibsan. A, yo'q. Yaxshi. Nima bo'ldi? Ha, yo'q, o'zim o'tiruvdim, hayol surib. Aytgancha, Mansurxon? Ha. Sen bir dudini oyoqlari singandi. Bir qanaqadir tabibga borganmiding? Ha, borgandim. Tog'da u. Yaxshimi? A, zo'r tabib lekin. O'shandan dodam ancha yaxshi bo'lib ketganlar lekin. Yura olmay qolgandilar. Hozir mana yugurib yuribdilar. Ko'z tegmasin.
u tabibga ko'p joydan kelishadi. Mashhur san'atkorlar ham kelishadi. Ko'p odam ushalardan davo topib ketgan. Nimaga tinchlikmi o'zi? Uni manzili qatta? Shu manzili tog'da, tog'ni yo'lida. G'azalkentni bilasanmi? Tog'ni yo'li bilan yurasan. G'azalkentga yetganingda o'ng qo'lingda to'yxona bor. O'sha to'yxonadan 10 yurasan, 10 kilometr ichkariga kirasan. O'sha yerda Abdumalik degan tabib bor. Hamma biladi so'rasang. Faqat ertalabdan borishing kerak. Kech qolmagin. Rosa navbat ko'p. Tinchlikmi o'zi, kim olib bormoqchisan? Yo'q. Bitta tanishim bor edi. Oyog'ida azgina muammosi bor edi. Kim u, qanaqa tanishing u seni? Yo'q. Qo'yaver. Abadi.